O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi Kasbiy tayyorgarlik boshqarmasi o'quv-dala markazida boshlang'ich tayyorgarlik o'quv kursida tahsil olayotgan ichki ishlar organlarining ofitser va serjant lavozimlariga to'g'ridan-to'g'ri tanlov asosida qabul qilingan 450 dan ziyod xodimlarning qasamyod qabul qilish tantanali marosimi o'tkazildi. Ular ichki ishlar organlari xizmatiga qabul qilinishi munosabati bilan el yurtga sadoqat bilan xizmat qilishga qasamyod qildilar. Tadbirda so'zga chiqqanlar davlatimiz rahbarining ichki ishlar organlari faoliyatini samarali tashkil etish, tashkiliy tuzilmalarni takomillashtirish yuzasidan ko'plab qarorlar qabul qilinganligi, bugungi kunda mazkur normativ huquqiy hujjatlar tizim faoliyati samaradorligini oshirishda dasturul amal hujjatlar bo'lib xizmat qilib kelayotganligini ta'kidlab o'tdilar. Institut boshlig'i polkovnik Olimjon Ahmedov ichki ishlar vazirining farmoyishiga asosan joriy yilning 2-aprel kunidan 2-may kuniga qadar barcha ichki ishlar organlarida vatanga va xalqqa sadoqat bilan xizmat qilish oliy burchimiz shiori ostida o'tkazilayotgan ma'naviyat oyligi doirasidagi tadbirlarda faol ishtirok etishlarida tinglovchilarga muvaffaqiyatlar tiladi. Shuningdek, qasamyod qabul qilgan tinglovchilarga kelgusidagi sharafli xizmat faoliyatlari davomida yanada yuqori natijalarga erishishlari lozim ekanligini ta'kidlab o'tdi. Bundan tashqari, tadbir yakunida ixtisoslashtirilgan maktab-internati o'quvchilari dala o'quv markazida tinglovchilarga yaratilgan shart-sharoitlar bilan ham yaqindan tanishdilar.